Assalomu alaykum, Yangi To'rtko'l, Yangi bozor obunachilari. Bugun 2026-yil 4 5-iyun kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Оптом bozoridagi цена lar bilan tanishib o'tamiz. Videolarim sizlarga yoqsa, obunani bosib, laykni bosib kuzatib turaverasizlar. Bozorga tarvuzlar tushgan, tarvuzlardan birinchi boshlaymiz. Assalomu alaykum, og'a. Tarvuzlar necha mingdan bo'ldi? 2,5 mingdan. Оптом 2200. Do'konchilar bo'lsa, доставка si bor. Olib borib beradilar. 500 kilodan tonna bo'lsa beramiz. 1 tonnadan oshsa, Yo'q, 500 kilodan. Ha, 500 dan 1 tonnagacha доставка si bor. Nomeringizni ayting, og'a. 97lik. 97lik. 474. 474. 67 00. 67 00. Nerni tarvuzlar bu? Qashqadaryo. Qashqadaryodan kelib turgan. Yana bir haftadan keyin Chalishdan keladi. Chalishdan ham keladi yana. Оптом bozorda. Yaxshi, rahmat, og'a. Assalomu alaykum, og'a. Tarvuz nechadan bo'ldi? Оптом 2000. Оптом 2200 dan. Ne 2,5 ming so'm kilo. 2,5 mingdan kiloga beriladi. Свежий azonda geldi. Nerniki bu? Qashqadaryo. Qashqadaryodan kelib turibdi. Zo'r tarvuz. Доставка si ham bormi, og'a? Доставка yo'q. Доставка. Nomeringizni aytib bering. 99. Kelaverasizlar. Оптом bozorda eng oxirida bo'ladi. Assalomu alaykum, aka. Narxlarini bir tanishtirib yuborasizmi bularni? Tarvuz nechadan? Kilog'i 2,5. Kilog'i 2,5. Оптом qaytib kelishib beriladi. Доставка si bormi buni? Do'konlar bo'lsa 500 kilodan 1 tonnagacha доставка si bor. Pomidorlar necha ming? Pomidorlar 6, 8. 6000, 8000. Bular 6000 mi? Bu 8000. Qovun necha ming? 3000, 4000. 3000 dan 4000 dan. Danasimi yo kilog'ami? Kilog'i. Kilog'i. Yana navlarimiz bor. Karam bor bu yerda. Karam 2000 оптом. Оптом 2000 dan berasizsan. Kilog'i 2,5. Kilog'i 2,5. Bu nima bu? Qizil karam. Qizil karam necha ming? 5000 dan. Xaltaga qaytamiz. Xaltaga kelishib beriladi. Yaxshi, rahmat, opa. Оптом bozor yonib turibdi. Bilan pullarni ayting. 2000 so'm kilog'i. Tarvuzmi? Tarvuz 2000 dan kilog'i. Оптом 1500 dan ina. Arzon joyi. Qovunlaring. Qovun 3000 dan kilosi. Kelishib beriladi. Nomeringizni ayting. Bilet apart beradi u. Доставка si bormi? Bozordan kelib olaverasizlar. 99lik 306 14 25 54 25 ekan. Kelishib olaverasizlar, telefonlashib kelib. Aypa, bu sizlardanmi? Assalomu alaykum. Necha mingdan bo'ldi tarvuz? 2,5. Оптом nechadan berasiz? 2000 dan оптом beriladi. Доставка yo'qmi? Доставка bozorga kelib olaverasizlar. Do'konchilar bo'lsa kelishib beriladi. Nomeringizni ayting, opa. Bo'ldi. Rahmat. Endi bu yoqqa karchiga piyoz, gashir tanishtiramiz. Assalomu alaykum, og'a. Karchikalar necha mingdan? 5000 so'm. 5000 mingdan. Mesleği sağlam olması keskiler. Sap sağlam oldu. Hemen standart düşündüğünü. Ben bunu kes kesin. 5000 dan eng 5000 so'm. Maydalarini? 4,5 ming so'm. Bular 3 kilosi 10 ming so'm. 4 kilo kilosi. 10 ming berdik biz bularni. 4 kilo 10 ming. Ha, midye qaynatib yemagan. Qora karchika yo'qmi? Qora karchika yo'q. Bu kimdan ekan? Gençlerden. Piyozlanchimi? Xaltaga 1800 so'm beramiz setkiga. Setkiga 1800 so'm. Kilog'i 4 kilosi 10 000 so'm beramiz. 4 kilosi 10 mingdan. Nomeringizni ayting, aka. 94 bilan. 94 901 55 56. Доставка bor. Доставка bor, 4 kilo ichida bo'lsa. Бесплатный bo'ladi. Rahmat, aka. Assalomu alaykum. Kimdan ekan bu? Sizlardanmi? Bizdan aytavering, nav qaradim. Yashillar necha mingdan bo'ldi? Yuvilgan gashirlar 5000 so'm, Yuvilgani 5000, pachkiga 4000 dan beriladi. Yulman холодильник gashirlar 2,5 ming so'mdan xaltaga, 2,5 kilog'i 3000 ming. so'mdan. Kilog'i 3000 dan beriladi. Доставка si bormi? Доставка si 4 kilo ichida 2-3 xalta olsa beramiz bo'lmasa. 3 xaltaga 4 kilo ichida bo'lsa, мут mi yo pulli? Мут, доставка si мут ko'proq. Karam necha ming? Karamlar 3000 so'mdan kilog'i, xaltaga 2,5 ming 3000 dan, so'mdan. xaltaga 2,5 mingdan. Bularni Bularni 5000 so'mdan berdik, xaltaga 4,5 berdik. Xaltaga 4,5, o'zi kilog'i 5000 dan Kilog'i beriladi. 5000 so'mdan. Bu qara kartochkalarning Qara kartochkalar 6,5 ming so'mdan. 6,5 mingdan. Sarmag'iz kartochkalar. Toza kartochkaning iri отборный sarmag'iz ham keldi yana. Xaltam taynacha iri shunday. Bular 6000 so'm berdik, xaltaga 5,5 berdik. Xaltaga 5,5. Meydalari bor средний 3 kilo 10 ming so'm berdik. Bundan ham meydasini 4 kilo 10 ming berdik. 4 kilosi 10 ming, bergisi 3 kilosi 10 ming. Bular xaltaga nechadan? Xaltaga 6 ming so'm berdik. 6 ming. Qara kartochkalari. Российский. Piyozlar setkiga 2000 so'm, kiloga 3000 so'mdan. Oq piyozlar Kilog'a setkiga 3000. 1500, kiloga 2000. Oq piyozlar. Toza piyozlar 2,5, 3 sotilib turibdi kiloga. Nomeringizni ayting, aka. Nomer 97 bilan 97 bilan 500 ing o'zi 500 50 90. 50 90. Rahmat. Apa, bularni narxini aytasizmi? Assalomu alaykum. Pulni aytib berasizmi bularni? Kartochka 5 ming. Bu maydasi 4 mingmi? 3 kilo 10 ming bu. 3 kilosi 10 ming. Bularning 5 mingdan. Oq piyoz 3 kilo 10 ming. 3 kilosi 10 ming bular. 3 kilo 10 ming. 3 kilosi 10 mingdan. Gashir bor bu yerda. Gashir necha mingdan? Kilosi 3 ming. Xaltaga ham berasizlarmi? Xaltaga 2,5. Xaltaga 2,5 dan. Доставка yo'qmi? Доставка yo'q. Bozor o'zine kelib olasizlar. Burchlaning 10 ming kiloga. Karamlarni ayting. Necha mingdan? 2 mingdan karamlar. Xaltaga nechadan berasizlar? Xalta qancha kerak? Xalta kilo bir 300. Bir ekan kilosi bilan xaltaga. Bular ham sizlardanmi yo bu yoqqa kiradimi? Yo'q, anyaniki. Assalomu alaykum. Pulni aytib berasizlarmi? Piyoz 4 kilosi 10 mingdan. Gashirlaning. Yashiram 4 kilo. 4 kilosi 10 ming. Gashiram shu baho. Oq piyozning Oq piyoz 3 kilosi 10 ming. 3 kilosi 10 mingdan. Kartochkalar Kartochka 5000 so'm. 5 mingdan. Bular ham shu bahomi? Maydasi Maydasi necha ming? 2,5 ming so'm. 2,5 mingdan. Xaltaga ham berasizlar. Xaltaga necha ming? Yo'q, bundan beramiz. Yaxshi olgan o'lchangan ben üstünden aldım. Üstünden aldım. Nimaga keldi? Karamlar necha ming? O'lchab bo'lmaydi. 3000 so'm karam, 3000. 3 mingdan karam. Optima 2000 so'm karam. 2 mingdan karam. Optim baho. Доставка lar ham bor. Доставка si ham bor. 4 kilo ichi bo'lsa бесплатный. Nomeringizni ayting, aka. Nomer 93 93 208 70 18. 70 18. Rahmat. Bozorlar dehqonchilik. Assalomu alaykum. Bu pulni aytib berasizmi? Puli 4 kilosi 10 ming so'm. 4 kilosi 10 ming piyozlarni. Kartochkalarning Kartochkalar 4 ming so'm. 4 mingdan. Bu maydasi Maydasi 2,5 ming so'm. 2,5 mingdan. Bular ham shu bahosi. 2 irisi 5 ming. Karamning 3,5 mingdan. Optima Optima 1,5 so'm. 1,5 dan karam. Доставка si bormi 4 kilo ichi bo'lsa? Доставка yo'q, shu yerga bozorga kelib olaverasizlar. Nomeringizni ayting, aka. Nomer 97 97 lik 506 506 26 26 46. Rahmat. Narxini ayting endi. Kartoshkalar elatniki kommunizm. Bular 5000 so'm kilo. 5 mingdan kilog'i. Sarmog'i. Optima Optima 4,5. 4,5. Maydasini? Mayda kartoshka. Bular 2,5 beramiz. 2,5. 2,5 mingdan mayda kartoshka. Yashillanang. Yeşilde 3 kilo var. 3 kilosi 10 mingdan. Yeşil sulu. Yug'ilgani yo'qmi? Yo'q, yulg'an az issida der tushundik. Yug'ilganga Zakaz yo'q. bo'lsa Zakaz bo'lsa olib beriladi. Dastlabkisi bormi? Nomeringizni ayting ag'a. 94'lik 94lik 111 111 0686. 0686. Piyozdan chami? Piyozlar xaltaga 1900 so'm. Xaltaga 1900 so'm, kilog'i Kilog'i 3000. 3000. 3000 dan piyozlar. Yana navlarimiz bor. Keshi piyozlar bor. Dastlabki bor da desang. Bor ha. Yaxshi, rahmat ag'a. Bozorda odam ko'p. Bugun juma kuni. Shu bilan bugungi videomiz tugadi. Keyingi videolarda ko'rishguncha rahmat hammaga.